Assalomu alaykum va rahmatulloh. Har bir o'tayotgan onimiz bu Allohning bizga bergan marhamatidir. Undan unumli foydalanishimiz esa o'z qo'limizda. Shu bois siz azizlarning o'tayotgan vaqtingizni oz bo'lsa-da manfaatli qilish maqsadida biz Makon Media jamoasi qalbingiz aksini ko'rsatuvchi ko'zgu loyihasining ilk sonini sizlarga tuhfa etmoqchimiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Sizga savolimiz bor edi. Ihson va sadaqaning farqi. Shu haqda fikringizni so'ramoqchi edim. Aleyküm assalam, rahmatullahi ve berekatuhu. Bu kele düşünce, o cüzeyim ki düşünce. Eteyli, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka ama geldi. İhsan ama geldi. Şular bile, şu farklar bile peygamberliğiler ispat bugün tamalları yan var misali. Bazı bir haletle de maşı ihsan arkali Yahudiler imtihan kılıyor. Sadaka ama geldi, ihsan ama geldi. İhsan Allah-u Teala'ya ibodat qilishligi, samimiylik, yaqinlik, qurbat, bu ham ihson. O'zingizda-chi, ihson qilib turasizmi yoki sadaqa qilib turasizmi? Shunday qilasizmi? Endi ihsonni inson mumkin qadar, masalan, targ'ib qilgani yaxshi. Sadaqani bekitib qilinadi endi, o'zingiz bilasiz. Ikkala narsa endi musulmon odamda mujassam bo'lishi kerak. To'g'rimi? Masalan, o'ng qo'l berganingni chap qo'l bilmasin deydi. Insonda ikkala tamoyil, ikkala yo'nalish ham bo'lishi kerak. Ham ihson, haliga aytilganda ihson bu Alloh taologa bo'lgan yaqinlik, qurbat, ibodat, riyozatda ham bo'ladi. Bu narsa ham musulmonga kerak, to'g'rimi? Sadaqat ham kerak. Sadaqatsiz islom islom bo'lmaydi. Bu islomdagi eng go'zal bir masalan ko'rinishlardan bittasi bu sadaqat. Ihson u siz o'zingiz ko'yingizdan chiqarib, shuni atab berasiz. Sadaqa u misol uchun nochor odam bilinib turadi, shu ko'rganingizda ko'zingiz bilan ko'rib shunga sadaqa qilasiz, Alloh yo'liga deb sadaqa qilib berasiz. Kam ta'mirlangan oilalarga va shunga o'xshash narsalar kim kechirini bersa ham bo'ladi. Abizatna Ali bir tumonat odamni chaqirib, qanaqadir boylarni chaqirib, shart emas albatta shu kam ta'mirlangan erkak kishi yo'q oilalarga bir kiyimlarmi, kichkinagina bir oziq ovqatlarmi bersa, o'sha ham albatta chiroyli ihsonga o'tadi. Ihson va sadaqaning farqi. Shu haqda. Ihson chin ko'ngildan chiqarib qilinadigan, Alloh yo'lida qilinadigan amal. Sadaqa muhtoj odamga beriladigan narsa deb o'ylayman. Yurtimizda esa mana shu ihson qilinadigan qanday tashkilotlar, o'shalar haqida eshityapsiz? Xabaringiz bormi? Hozir alhamdulillah ko'payib ketdi-yu, ihson qilinadigan tashkilotlar. Kecha radioda eshitib qoldim, Imon degan qanaqadir bir tashkilot ochilibdi. Ular ham ihson asosiy maqsadi. O'shalar haqida eshitdimiz. Xudoga shukr ko'payib qolishdi. O'zingiz ham ihson qilib turasizmi? Qo'ldan kelgancha, Alloh qodir bo'lgancha ihson qilib turamiz. Endi sadaqani ko'proq shu anu so'rab kelishadi-yu o'shlarga endi shu umid bilan kelibdi, shuning uchun beramiz. Ihson endi odam ko'ynidan chiqarib chinga bildirmasdan qilinadigan narsa. Ihson insonni misol uchun o'zidan orttirgan narsasini biror bir muhtojga berish sadaqa bo'ladigan bo'lsa, bu ham bir muhtojlarga nisbatan qo'li ochiq odamda bir himmati, bir beradigan yordami, avvalo Alloh uchun, avvalo o'zini oxirat uchun beradigan bir o'ziga ikkisini ham bir maqsadi bitta, Alloh roziligi. Masjidlar oldida sadaqa so'rab turadigan insonlar ko'p ko'zimiz tushadi. Ularga nima deganlar? Ular ishlari to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Endi ularning orasida har xil odam bor. Majburlikdan kelgani bo'lgan bo'lishi mumkin yoki shunchaki o'r kasb sifatida kelgan bo'lishi mumkin. U hammasi endi oxiratda javob beradigan narsasi bor. U bular uchun bu bunday deyishga olib hech kimning haqqi yo'q. Ko'ngil o'ziniki. Payg'ambarimiz bekorga aytmagan, birovni ko'ngli hech kim kirib chiqmaydi. Balki muhtojlikdan kelgandir, balki kasb uchun kelgandir, insofni o'ziga bersin. Payg'ambar sadaqa yemaydi deb kelgan, ya'ni sadaqaga ya'ni loyiq bo'lish uchun 3 kunlik taom bo'lmaslik kerak. Ehson esa ya'ni o'ziga taom bo'la turib ham olsa bo'ladi. Farqi shunda, ya'ni sadaqa oladigan kishi 3 kunlik taom bo'lmagan odam sadaqa oladi. Ehson desa, unda taomi bo'la turib ustiga ehson, masalan, talib ilmlarga ehson beriladi, sadaqa emas. Chunki talib ilmlarni imkoniyati bo'ladi qonunda yozishga, Alloh taoloning o'zi ularni albatta rasantiradi. Bu unga oid, ya'ni talab ilmlar darajasi ularga berilgan mukofotga oid kelgan. Bilamiz, Mujodalar surasi 9-oyatda kelgan. Endi ihson va sadaqa farqi shunda.
payg'ambar hech qachon sadaqa yemaydi, lekin ehson qabul qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga oldilariga sadaqa kelgan, olib kelinganda ham nima bu deganlarida sadaqa deyilganda yemaganlar, qaytarganlar. Lekin ehsonni olganlar, ehson deyilganda olganlar qimmatlari bo'lgan. Endi bu sadaqa so'rash kasb qilib olishyapti-da hozir. Mana shularga ham bir tashkilot tuzish kerak, bir alohida mana shularni o'rganadigan bir hujjat qilish kerak. Bularni vaziyatini, holatini o'rganib, albatta ularda masalan 100% hammasi bularni kasb qilib olgan demaymiz. Kimdir rostdan shu 3 kunlik emas, balki 1 kunlik endi hozirgi zamonga o'zini ta'minotini qiladigan imkoniyati yo'q. Mana shularni o'rganadigan bir kichikroq tashkilot qilib, bir vaqfga bir yuklattirib, shularni o'rganib maxsus hujjat qilinsa, bo'yinlarga taqib olmagan taqdirda ham mana shu yerda ularga yana nazoratchi bo'lsa, mana shu masjidlar oldiga turilsa, ular ham soni kamayardi. Ham odamlar bizlarni ham qirishmasdi, ham odamlar shu narsani borligini bilsa ham ko'proq ehson beradi. Hozir ichimizda shunaqa tushuncha paydo bo'lib qolganki, bularni hammasi kasb qilgan deyapti-da, bular mana bu kasb qilganlarning oqibatidan qiynalganlar ham olisha olmayapti. Bularni nisbatan bularga zulm bo'lib qolyapti. Ehson bu orttirilgan moldan Allohning yo'lida Allohning roziligini topish uchun yordam qilish. Sadaqa endi bu ham shunday narsa-yu. Sadaqani farqi muhtojlarga shu o'zimizga keladigan kulfatlarni oldini olish uchun orttirgan mollarimizdan sadaqayi vitrlar qilishimiz. Sadaqani egalari ular boshqa insonlarda, haqiqatda bir nogiron, bir o'zlari ishlab pul topa olmaydigan, boquvchisini yo'qotgan insonlar. Hozir bu yerda ko'radiganlarimiz aksariyati kiyim olishadi, bir o'zlarini bechoraga savolib yordam so'rashadi. Lekin aslida turmitchasi sog'da, ishlab pul topsa bo'ladigan odamlar. Endi sadaqani egasiga bersak, menimcha juda to'g'ri bo'ladi. Bir bevalarga, yosh bolasi ko'p, o'zlari nogironlar bor, boquvchisini yo'qotgan qariyalarimiz bor. Yaxshi amallar inshaalloh. Allohning roziligini topamiz deb o'ylaymiz. Alloh nasib qilganda qo'ldan kelguncha sadaqa qilib turamiz. Sadaqa raddi balo deyishadi, bizga keladigan balolarni qaytaradi. Ko'rsatuvimizning ilk soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Shunchaki o'zimizni qiziqtirgan savollar bilan xalqimiz o'rtasida fikr almashdik. Eslating, zero eslatma mu'minlarga manfaat yetkazadi.